PUBG'ni ikkita noodatiy so'z bilan ta'riflab bering. Erangel va Viktor. Радость, счастье, O'yin, Pepsi. сказка и лес. Не знаю почему. Motivatsiya va do'stlar. Biz ham do'stlar, shu uchun Pepsi kibiroligiga keldik. Ha, lekin men PUBG o'ynashni bilmayman. Yaxshi ham Pepsi'dagi do'stlarimiz ushbu kibirlikni tashkil qilishdi. Shu bahona men PUBG o'ynashni o'rganib oldim. Hozir sizlarga qana qilib tez o'ynashni o'rganib olganimni tushuntiraman. Bu chempionatda 8 ta komanda kapitani bo'lib, har birimizga tasodifiy o'yinchilar tanlandi va meni komandam Johid guruh komandasiga xasch qo'yildi. Bizning komandadagi bolalar ancha yaxshi o'ynashayotgan va menga ham yarim soat ichida ancha-muncha narsalarni o'rgatib qo'yishdi. Men bo'lsa o'zimni PUBG qirolidek his qilishni boshladim va endi bizning navbat Johid guruhga qarshi Umarbek komandasi. To'g'risi, boshida unchalik jiddiy kirishmagandim, lekin komanda va shuncha yig'ilgan odamlar oldida borimni berib harakat qildim va bizni birinchi bazada yutqazdik, lekin ikkinchi bazada bo'lsa xullas bolalar hammasini hal qilishdi. Endi navbat oxirgi bazaga. Bu bazada to'g'risi bizning omadimiz kelmadi, chunki katta hisobda mag'lub bo'ldik. Lekin eng muhimi men PUBG o'ynashni o'rganib oldim. Kommentariyaga PUBG nikilarni yozib qoldiringlar. Qachondir lobby o'ynaymiz.